Assalamu alaikum qarindoshlar. Men vatanda zulm chekayotgan ota-onam va urug' tuqqanlarim to'g'riliq guvohlik bermoqchi. Men vatanimizning Xotan shahar Elchi Shamolbog' 7-darduy 3-ko'chada o'tirishliq. Ismim Buxalcam Ubul Qasim. Men 2016-yili 8-oyda o'qish uchun chet elga chiqdim. Men chet elga chiqqandan keyin ota-onam va urug' tuqqanlarim bilan bo'lgan normal aloqam uzildi, ya'ni aloqa qilolmadim. Men chet elga chiqib 2 oydan keyin, ya'ni 2016 10-oy atrofida dadamning soqchilar tarafidan tutib akitilganligi, tutib akitgandan keyin nihoyat og'ir qiyin qistoqlar va iskanjaga ilinganligi, qiyin qistoqlar nihoyat og'ir bo'lganligidan dadamning hattoki yuzi tunuqsiz bo'lib ketgachga shu soqchixona ishlaydigan qo'shnimizning o'g'lini dadamni tunuyolmay qolganligi, dadamni shu tutib akitilguncha toki 2017 5-oyga qadar qayerda qaysi turmada yashayotdi, qaysi gunoh bilan tutildi, hech qanday xabar bo'lmaganligi. 2017 5-oyda bo'lsa dadamning 12 yillik qamoq jazosiga hukm qilinganligi xabarini oldim. Bu mening dadam, kimlik ismi Mutallib Abduvayid, 47 yosh. Dadamni ishda tutib akitib 12 yillik qamoq jazosiga hukm qilibdi. Dadam gunohsizdi. Undan keyin dadamni tutib akitgandan keyin 1 oydan keyin, ya'ni 2016-yili 11-oy atrofida akam Mehribullo Ubul Qasim 24 yosh. Akamni Urumchidagi ma'lum bir jazo lageriga, ya'ni tarbiyalash nomidagi turmaga tutib akitibdi. Tutib akitgandan keyin toki hozirgacha shu tutib akitgunicha, toki hozirgacha, ya'ni 2018 hozirgacha akamning hech qanday izdirgi bo'lmadi. Hech qanday xabari, qayerda qaysi lagerda turayotganligi hech qanday xabari bo'lmabdi. Bu mening akam Mehribullo Ubul Qasim. Akamni nihoyat gunohsiz, yuvosh ashta bo'libdi. Garchi gunohsiz bo'lsa, ashta tutib akitgancha hozirgacha hech qanday xabar bo'lmadi. Undan keyin akam tutib akitgandan keyin mening 15 yoshlik inim Abduvali uni soqchilar dadriga gapirib o'zining og'ir yenik ishlarga, ya'ni aroq butulkalarini to'shish, ashta og'ir ishlarga sapdi. Kechalari post tuturish degandek. Hatta uyga hatta haftalab ketgili qo'ymay ashta qiynabdi. Keyin 2018-yili 1-oyda bo'lsa tuyuqsiz Gobo soqchilari kecha uyga bostirib kirib, Abduvalini tutib akitgancha toki hozirgacha qayerda qanday yashayotdi, hech qanday xabar bo'lmadi. Bu mening inim Abduvali mushta kuchsiga soqchi bo'lmalarini kiydirib, ashta yo'llarda post to'g'ri silib, uyga ketkizmay, ashta o'zining shaxsiy ishlariga silib qiynabdi ekan. Undan keyin tuyuqsiz tutib akitib, soqchilar, Gobo soqchilari hozirgacha izdirki bo'lmabdi. Undan keyin mening oilamdan boshqa yana bir kichik inim, bu Muhammad, 12 yosh. Bunun qayerda qanday yashayotganligi, maktabda o'qiydi. Qanday yashayotganligi hech qanday xabar bo'lmadi. Undan sirt bu mening anam va singillarim. Anam Ruzunsa Nuri, 42 yosh va singillarim Aysha, Sumayya, Raziya va bu bo'lsa yana bir singlim Sumayya o'tirdiki. Bularning hech qanday xabar bo'lmadi. Ya'ni onam va singillarim va yana bir inimning qayerda uydimi yoki tarbiyalash lagerdimi hech qanday xabarni bilmayman, hech qanday xabar bo'lmadi. Undan sirt cho'ng dadam batdi. Cho'ng dadam 98 yoshga kirgan, yashinib qolgan. Cho'ng dadamning men chet elga chiqqandan keyin qat'iy aloqalashib boqmadim. Tan salomatligi nihoyat nacharlashib qolgan. Ahvoli qanday hech qanday xabarni bilmayman. Dadamning yurak kesilyapti, onamning yurak kesilyapti.
Gerçi ular kasal bo'lsa-mu, Xitoy hukumati bunga qaramasdan ularga shunday og'ir iskanjalarni qilib, qiynab, gunohsiz bo'lsa-mu, turmalarga solib, ishda qiynabdi. Ondan başqa dadamның ailəsidən dadam 5 bir tuqqan. Dadamның aka ağaçları və onların ailəsidəki pərzəndləri və nəvərləri ular qandaq yaşayıbdı. Ulardan heç qanday xəbərim yox. Ondan sırt anam 6 bir tuqqan. Anamның aka ağaçları, ularның öydəki balaları və nəvərləri ulardan heç qanday hazırgacha heç qanday aloqa qılmadım. Ularның heç qanday xəbər olmaqlıq. Şoňa mening qiladigan shikoyatim shuki, Xitoy hukumati mening ota-onamni, akamni, inimni ular gunohsiz tutib olibdi. Agar gunoh bor deyilsa, shularni bor, chunki gunohsiz odamlarni tutib qiynash bu bir cho'ng jinoyat. Men vatandan chiqqan vaqtimda ota-onam qarindoshlarim hammasi sog' salomat, xushal, xotirjam qolib qolgandi. Shu mening Xitoy hukumatini talab qilganim ota-onamni ularni darhol qo'yib o'tishini, gunohsiz bo'lgandan keyin ularni darhol qo'yib o'tishini va ularning buning xushalligini asliga keltirib ularni jam qilishini va ularning haq-huquqlarini, ya'ni insoniy huquqlarini, kishilik huquqlarini qonuniy yo'lda qo'g'dishini talab qilaman. Men bu da'voni toki ular bilan sog' salomat ko'rishib, men vatanda men chiqqan vaqtda qolib qolgandagidek ular bilan ota-onam, akam, inim, anam va boshqa singillarim, qarindoshlarim, urug' tuqqanlarim bilan sog' salomat ko'rishib, ular bilan jam bo'lgan qadar bu da'voni davomlashtiraman, bu da'voni to'xtatmayman.